Bozorimizga uzoq yaqindan kelgan mehmonlar olayim. Avtobozor. Kelinglar, akalar. Bitta reklamangizni to'rtta kanalga chiqarib beriladi. Mana adminni o'zi o'tiribdi yonimizda. Hoji akamiz. Kelinglar, akalar. O'zi chiroyli обзор larni qiladi. Katta-katta obyektlar bo'lsa ham ishlab chiqarishni, obyektlar bo'lsa ham o'zi borib обзор qilib, chiroyli qilib, bitta reklamangizni to'rtta, beshta kanalga chiqarib beriladi. YouTube, Telegram kanal, Instagram, Facebook, TikTok kanallarga chiqarib beriladi, akalar. Onlayn avtobozor kanali. Mana admin Hoji akamiz o'zi o'tiribdi yonimizda. Kelinglar. 2016 Matizimiz bor ekan. Mana Arendaga moshina. Beriladi, залог 200 dollar. 2012 yil Damas bor ekan. Arendaga beriladi, залог 200 dollar. Binaman deganlar kelinglar. Moshina bozoridan Shavkat hoji akamiz o'zi ham tarixiy odamlardan bo'lib qoldi. Qishda sovuqni sovuq demay, issiqni issiq demay, mana shu yerda hamisha jonbozlik ko'rsatib keladi. Akamlarga Xalq haqqiga duo qilib qo'yasizlar. Mashalloh. Klasslarda ayamanglar mana shu akam uchun. Sog' bo'linglar, salomat Kelaverasizlar, bo'linglar. Xudo xohlasa. Muxlislar kelib yo'qlab ketinglar.